Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Payshanba yana oilamiz jam hocam. Bitta sizkam, bitta sizkam. Yo'q, bitta hozir bitta opeskam, bitta jiyaniskam. Kelyapti-ku. Ha. Xonim Usmonova, Dilaram xonim Usmonova, Rano xonim Usmonovani kutishyapti. Yana Xizraxon Usmonovasi ham bor, u ham kelyapti. U hali ancha ro'zg'orga qaradi. Kimata shu kishi eshitdim, shona o'qoldi. Pirlovka ovqat qilyapmiz bugun. Pirlovka. Ayam o'zlari o'chaqda, ertalabdan. Yedi bo'lgan kishnok. Da. Immunitet, immunitet. O'zi yo'q, u boshqa narsa kartoshka bo'ldi. Bitta kattishga pishiramiz. Mani hovlimdagi uzumni, archamni o'tini yana mabodo olga. Qotta qilib. Ha, o'zimizni agarotdan. Ha, o'yinda o'zlarim darkim. Archalarim. Yana ekib qo'ydim archa bundiga. Mana